Alloh taolo sizlarning qalbingizda ota-onalarga nisbatan nima hurmat borligini Xudo biladi deyapti. Xudo Qur'onda aytayapti. Biz bu yerda undoq-bundoq deyishimiz mumkin. Voy otam, voy bu onam deyi. Lekin qalbimizda nima niyat turibdi, qalbimizda nima tuyg'u turibdi Xudo taolo sizlarni biladi deyapti. Shuning uchun deydi, san mehr qanotingni, mehribonlik qanotingni ota-onangni oyog'iga tayiga to'shagin deyapti. Ular yerda yurmasinlar, sani mehr shafqat qanoting ustida yursin deydi. Allohning talabi shu. Ularni oldida gap qaytarib, "Voy san, u san bu" deyishadi tursin deyapti. San ularni oldida uf degan gapni ham gapirmagin deyapti. Agar sen meni rozi qilmoqchi bo'lsang, meni maslahatimga, meni ko'rsatmamga yuradigan bo'lsang, ota-onangni oldida uf demagin. Endi ufni har kim har xil ma'noda aytishi mumkin. Lekin tagidagi ma'no nima ekan? Ishxonada siqilib qoldingiz, ishingiz bitmay qoldi, oladiganingizni ololmay qoldingiz, bitmay qoldida siqilib keldingiz, ko'chada mashinangizni sal turtib oldingiz, xudo asrasin. Asabiy keldingizda uyga kelib turib, bexosdan uf tortdingiz ota-onangiz oldida tamom. Uni tagida ma'no, keksalik paytimizda bolamizga juda bir yuk bo'lib qoldi-da, bolamizga qiyin ahvol bo'lib qoldi-da degan ma'no chiqar ekan. O'shani ham etmagin.